stamperga telefon bilan lupni qanday kesib joylashni ko'rib chiqamiz. Bu uchun avval MPC mashinani ochamiz. Bu lupni bo'laklarga bo'lib kesib olish uchun kerak bo'ladi. Keyin biror bir lup topamiz, masalan, buxorocha lup. Yuklab olamiz. Yoki kompyuterdan bo'lsa ko'chirib olamiz. MPC mashinani birinchi paddaga yuklab olingan buxorocha lupimizni ko'chirib kelishimiz kerak. Kesib bo'laklarga ajratish uchun mana tushirdik. Sample editni bosib turib sample slicerga kiramiz, ha deymiz. Bu yerga normal holatda 8 regionni ko'rsatib turibdi. Biz 12 ta regionga ajratamiz. Mana bu padga kelib tushdi. Endi buni o'zimizga qulay bo'lgan bitta papkaga saqlab olishimiz kerak. Kesilgan 12 ta bo'lakda. Save sound sample ni tanlaymiz. Ana shu 0 dan kerakli bo'lgan kesilgan wavelarni belgilaymiz. Telefon xotirasini o'zimizga qulay bo'lgan papkani tanlab saqlaymiz. Bu o'sha yerga ko'chib o'tdi mana. Ko'chib o'tdi. Kesilgan luplarni joylashimiz kerak. G-stamperni ochib avvalgi setimizni boshqatdan yuklab olamiz. Davomidan bo'sh joylarga, bo'sh padlarga kesilgan ritmchalarni joylashimiz uchun. Old 8 lik ritmlarni 8 tagga qo'yamiz. Templarda, razmerlarda ko'rib chiqamiz. Treklardan, trek 1 dan 12 gacha kesib olingan wave chalarni joylab chiqishimiz kerak. Bu uchun bosib ushlab turamiz. Loadni bosamiz, user sampleni bosib ushlab turamiz. O'zimiz uchun qulay qilgan papkani ochamiz. Birdan boshlaymiz. 0. Birdan ovozni ko'paytirib, ko'tarib ketamiz. Ikkinchi trekka yana bosib ushlab turamiz. Bosib ushlab turamiz. Birni qo'yamiz, ovozni ko'taramiz. Dört dolarımız
kesh. Ağzını kötülemez. Altın olamaz. Altın olamaz. Yettin olamaz. Sakkiz olamaz. Yok, bası üçləb duramaz. Endi ovozlarni tekshirib chiqamiz. Endi ritmni yozamiz. Ritmni yozish juda oson. Simple track gripga kelib 0 dan boshlab yoqib chiqamiz. Mikserdan 12 ta trek ovozini 100 ga qo'yamiz. Ikkinchi bilan uchinchi zarflarda sal kechiktiramiz. Chiroyliroq bo'lishi uchun. Endi mana 13-chi patni nomini Buxoroqcha deymiz. Okay, BH2 deymiz. Okay. İşte. Saqlab qo'yamiz. Save. Teginamiz ustiga. Ustidan yozamiz deyapti. Ustidan yozamiz. Padlar tekshiramiz. Tiniq kesilgan. Tiniq kesilmagan bo'lganda tiniqlashtirishni ham ko'rsatib o'tardim. Buni boshqa ko'ramiz.